Shu vaqtgacha shuncha ko'rgan homiladorim ichida birinchi o'g'il bola qilgan сердечка si. Qaranglar, qanaqa chiroyli da. Ishonsanglar, bugun faqat bizada o'g'il bolalar kuni. Mana, bilmayman, bir qancha shu vaqtgacha ikkita dona qiz bola ko'rdikmi. Mana Bulbul, mana kattasidan, mana kichkina variantidan. Qarab turinglar, hozir sizlarga yana ham katta variantini ko'rsataman. Hammasiga mana shunaqa qilib isbotlab, rasmini chiqarib beramiz. Вот, o'rtada mana yana Bulbul chiqib turibdi, ko'ryapsizlarmi? Shundayam rosayam Bulbulga talabinglar katta. Вот, qarab turinglar. Так, mana yana Bulbul. Hozir kattasini ko'rsataman, bor edi. Ana, o'tib ketdi. Mana yana.